Hurmatli obunachilar va kanalimiz a'zolari. Xullas, obunachilar bitta gap chiqdi. Bitta akamiz aniqrog'i yozib qoldilar menga. Juda ma'qul keldi o'sha gap. Xullas, deyaptilar aka, bitta skuterni olib, Opshik Pro'dagini video qiling. O'shanga bitta komment kutaman. Hammalaringda qaysi skuterni bir kun minib Pro'dagini aytib beray. Tanlagan skuterlaringni yo mo skuter, Teslanimni obzor qilib beraymi? Tankni obzor qilib beraymi? Kichkina cho'ntachalarni obzor qilib beraymi, katta skuterlarni obzor qilib beraymi? Bitta tanlagan skuterlaringni obunachilarimiz aytgan ko'p ovoz yiqqan skuterimiz vasbetlimi? Aytganlaringni bittasiga kilometrni aniq qilib beraman. Mana o'sha aytgan akamizni skuterlar Toshkent ketyapti. Mana xohlagan skuterlaringni mana bitta aytgan obzorlarni qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, Tesla qolmadi dedim. Endi boru braklari qoldi mana. Teslani betlari yirtiq, bishira siniq miniqlari qoldi. O'shanga hali sotuvga hali chiqqani yo'q. Hali gapimiz yolg'on bo'lmasin. Mana xullas, mo'z skuterimni vashi legendarniy skuter ekan bor. Hamma skuterni oldi. Teslani ham oldi. Videosini qo'ydim. Ko'rib qo'yasizlar. Qaysi skuterni obzor qilib beray? Boshqatdan gapni qaytaraman. Opshi Pro'dagini bilish uchun, bilish maqsadida sizlardan maslahat so'ramoqchiman. Kommentariyaga yozasizlar. Qaysi skuterni bir kun minib Opshi Pro'dagini yozib beray? Ayting. Bitta skuterni aytsalaring minaman, ertalab chiqaman, bitta kechga chiqib bitta video qilaman, 1-2 soatlik video qilaman. Opshi Pro'dagini sizlarga promoni aytib beraman. Aytgan skuterlaringni sizlarga obzor qilib beraman, inshaalloh qo'limdan keladi, qo'limdan kelsa. Beraman. Komment kutaman.